Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aziz chorva foyda kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari. 2026-yil 3-may. Andijon viloyati Marhamat tumanidan sizlarga bitta ena bola 3 yoshli mol ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Videolarimizni yoqayotgan bo'lsa, like bosib, obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar, akalar. Xo'p, akalar, birinchi molimizni enasidan boshlaymiz. Akalar, ikkita tuqqan, uchinchisiga 6 oylik bo'g'oz. Bo'ylari 125. Ko'llarchi, mana hamma yo'q, zo'r yuvoshlar. Agar jigarim, bitta ko'rsatib berasiz yuvoshlarni. Ha, yuvoshlarni bitta ko'rsatib bering. Просто yuvoshligini ko'rib qo'yishsin. Mana yerda mana bolasi bor, akalar. Novvoscha, eng qizig'i. Novvoschasi ham zo'r. Qani, to'xtangchi. Ushlaychi bir. To'rov ham ushlaydi-da. Ha, mendan qo'yapti, bilyapman, qochyapti orqaga. Xo'p. Bo'ylari 125. Tishlari 8-ga chiqqan. 6 oylik garantiya bo'g'oz. Mol o'ta chiroyli. Ertalab oyog'ini ko'rsataman, ertalab beramiz, bir xudo xohlasa. Bolasi bor, akalar, novvoscha. Bolasini bo'ylari 118. Katta novvos, akalar, kichkina novvos emas, ko'rib turibsizlar. Nihoyatda chiroyli, ola порода. Narxi, akalar, jupiga aytamiz, 45 million so'm aytamiz. Jupiga, aka. Jupiga 45 million so'm, akalar. Доставка si vodiy bo'ladi, tekin. Mana bolasi novvosdan, o'zi bo'g'ozdan, 3 yoshdan so'raganlar bormidi, akalar? Novvosi ham o'zi boshqa dunyo, akalar. Bitta ko'ringlar-da. Ana. Mashalloh deb yozib qo'yasizlar, akalar, yaxshi bo'lsa agar. Ko'ringlarchi, ana. Mana enasi. 45 million, yana kami bor. Доставка si vodiy bo'ladi, tekin mutlaqo, akalar. Telefon nomerlar: 90 542 63 74, 91 607 04 14. Shu nomerga aloqaga chiqib qo'yinglar, aka, savdosi bo'ladi. Molni ham o'ta go'zali, и novvos ham o'ta boshqacha narsa. Ko'rib qo'yinglar bitta, akalar. Aka, bitta aytalab bering mana shu molni. Maka bitta tortaylik. Oyoq qo'lini ko'rib qo'ysin bitta. Bo'ldi, shu bilan videoni qisqaroq qilamiz. Ko'rayotgan odam zerikmaydi-da. Shuncha bor endi, ha. Ha, jonivor. Akalar, mol. Oyoq qo'li o'ta butun. Katta narsa keyin, kichkina narsa emas. Ha. Akalar, manzil Andijon viloyat Marhamat tumani. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Bolasi ham nihoyatda boshqacha narsa. Ena ham o'ta keng narsa, akalar. Yomg'irda turibdi hozir, jiddiy yomg'irda video qilyapmiz, akalar. Hali molni ko'rinishi xarobroq ko'rinayotgan bo'lsa, o'ylamanglar. Mol o'ta katta narsa, kichkina narsa emas xullas. Yirik. Ch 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 ch. Tortib ketaman deyapti bu. O'sh. O'sh. Ch. Baydaron aka. Bolasi ham, akalar. Mana. O'ta sog'lom narsa, akalar. Yeb ichish sog'lig'iga bir hafta garantiyasi bor, akalar. 45 million kami bor. Aloqaga chiqinglar, akalar. Sog' bo'lasizlar. Obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar, akalar.